O, neveslarni ham bitirib oldik. Neves tagida qaynoq choy ichib bo'lakda. Ya, ha qaynata, kel. Aka yo'q. Nima gap? Chachib yuborayman, ha, nima gap, nima gap. Muncha kelaverasiz biz uyga. Nevaralarni ko'rgani keldim-da. Oh, taqamaylovni qaysi nevara sog'in ekan, ha? Hozir chiqar, chaqiraman, nima gap? Neveslarni kimga qizdingiz yo'q? Voy, O'zbekistonda eng professional ustalar mana shu nevesni bitirib ketdi. Bu nevesni bor, men qarang, ustakalarimiz 280 mingdan 500 mingga qilib beradi. Kamiga hamma yo'q ichida bo'ladi. Uyingizga borgandan keyin kvadratni o'lchab turib, shuncha nevestingizni 1,5 kun, 2 kunda bitirib ketadi. Voy, askinovilar qilib qo'yma, O'zbekiston bo'yicha xizmat ko'rsataverar ekan u ustakalar. So'rib menikini ham qilib berasak yo'q. Ha, qilib beraman. Chaqiraymi nevaralarimizni? Chaqiramiz. Shohjahon Salora taxti. Sog' urvar. Taqamaylov, nevarani sog'inish shunaqa bo'ladi.